13-chi trek. mo'jiza fotihaga qo'l ochib duo qilinganda yo xudovando quruq tuhmatdan bevaqt o'limdan hamisha o'zing asra do'zax azoblarini hech bandanga ko'rsatma deb niyat qilinardi gunohkori osiy bandalarni u dunyoda muz do'zaxdan olov do'zaxga goh olov do'zaxdan muz do'zaxga tashlab yolg'onchiyu tuhmat qilganlarning tilini ilon chayonlarga chaqtirib vujudini kanalarga talatarkansan parvardigor ammo men yashayotgan bu lagerning undan farqi bormi men senga nima gunoh qila qoluvdim parvardigor 40-50 daraja kun issig'ida yonib yotgan temir vagonda 100-150 odam tiqilib uning ustiga o'zi o'tirgan tuvakning sassig'ida haftalab qultum suvga zor bo'lib yashasang bu qaysi dozaq azobidan kam bunga noshkurchilik qilsang dunyoning bir chekkasidagi 11 oy qish 50-60 darajali sovuq bo'ron bo'ladigan 6 oy tun quyosh ko'rmaydigan joyga tashlasalar yil bo'yi kanayu qandala burgalar uyqu bermay talasa bundan boshqa yana qanday do'zax bo'ladi do'zax azobining o'zi shu emasmi o'zing qilmagan ishlarni qilding rostni yolg'on deb tuhmat qilgan tergovchiyu sudlarni jazolamay nega begunoh haqiqatni aytgan mehnatkash halol bandalaringni bu kunga solding parvardigor Gı kgb qamoqxonasidagi qandala burgalar chaqishidan qutildim desam mana endi undan battariga mubtalo bo'ldim u yerda qaynoq suv quyib qandalalarni yo'qotardik bu yerda uch qavatli narlarga suv quyib bo'ladimi bu yerda kana qandalalarga qarshi kurashning birdan bir chorasi faqatgina deraza eshiklarning teshiklarini suvab bir kecha kunduz oltingugurt tutatish ammo uning ko'rpa yostiqlarining mag'iz mag'ziga singib ketgan dimoqlarni achituvchi sassig'idan uxlab bo'lmasdi sassig'i ko'rpalardan haftalab arimasdi derazalarni esa ochib barakni shamollatishning iloji yo'q chunki tashqari ellik oltmish daraja sovuq bo'ron umuman bu yerda yil bo'yi derazalar ochilmaydi qish bo'yi qoningni kana so'rsa bir necha haftalik iliq kunlarda esa torf botqoqzorining chivinlari talab ko'zingni ochirmaydi bir tomondan kechagina tutatilgan oltingugurtning sassig'i bir yoqda xayol azoblari tuni bo'yi uxlamay tongga yaqin endigina ko'zim ilinganda nihoyatda vahimali tush ko'rib uyg'ondim uyg'onganda ham ko'z yoshlarim bilan yig'lab qur'on o'qib uyg'ondim tushimda toshkentdagi ko'kaldosh madrasasidamishman ku'ppa kunduz kuni birdaniga qibla tomondan qop qora bulut yopirilib butun atrofni bir nafasda qorong'ulik bosib ketganmish bulut bilan birga shunday bir bo'ron turganmishki oyog'imni yerdan uzib meni uchirib ketibdi agar bir joyga olib borib urgudek yoki tashlab yuborgudek bo'lsa bormi parcha parcha bo'lishim turgan gap men bor kuchim bilan tepalikdagi tikonli mozor degan qabristonning bir burchagidagi avaz devonaning g'origa kirib jon saqlab qolish uchun uning yonidagi tolni ushlab olishga intilarmishman bo'ron esa o'z holimga qo'ymay osmonga uchirib ketarmish or yonidagi tolga zo'rg'a yaqinlashib hali unga yopishib olgunimcha ham bo'lmay shu mahalda bulutlar orasidan xuddi tanasi buzoqdek har bitta qanoti quchoqdek keladigan qop qora qush paydo bo'lib changallarini yoyib men tomon tashlanmoqchi bo'lib kela boshladi uni ko'rdimu endi kunim bitdi o'limim muqarrar ekan deb bu ofatdan asrashni so'rab emas faqatgina bilib bilmas ota onamga qilgan gunohlarim bergan azoblarim bo'lsa shunga xudoyi taolodan uzr so'rab ko'z yoshlarim bilan kalima keltira boshladim chunki ota onam oldida qilgan gunohim bo'lmasa undan boshqa biror odam yoki xalqim oldida uzr so'raydigan gunohim yo'q edi bundan tashqari men uchun eng muqaddas narsa bu ota onamning roziligi edi xolos tushimda ko'z yoshlarim bilan xudoga yolvorib kalima keltirishim bilanoq hozirgina butun osmonni zim ziyo qilib qoplab turgan qop qora bulut ham qanotini yoyib menga tashlanmoqchi bo'lib kelayotgan bahaybat yovvoyi qora qush ham birdaniga qayoq qadir g'oyib bo'lib men esa peshin paytimishda işte, quyosh chiqib hovlisiga terilgan g'ishlari top toza yarqirab turgan laylak masjidda paydo bo'lib qolibman hammayoq nur men o'zim ozoda kiyimlarda tushimning davomi nima bilan tugadi eslolmaymanu shu vaqtda baland ovoz bilan qilgan tilovatimni eshitib uyg'onib ketgan yonimda yotgan qo'shnim hoy nega baqirasan uyqusirama yig'lama deb turtib meni uyg'otib yubordi tushimda o'qigan duoyim hamon qulog'imda jaranglab turardi uyg'ondimu shu zahoti xayolimga ohim endi xudoga yetibdi menga yopirilgan balolar daf bo'lib falokatlarim aribdi endi uyga ketarkanman degan fikr keldi bunday o'ylashimga ishonarli sabab ham bor edi masjid muqaddas gunohlar ariydigan joy quyosh yorug'lik bulut bilan qora qushning g'oyib bo'lishi esa boshimdan falokatlarning arishi edi bundan tashqari yaqin orada bir mo'jiza ro'y berishi yaxshilik bo'lishi haqidagi gaplar keyingi vaqtlarda mahbuslar og'zidan tushmay qolgan edi bu bejiz emas edi jon bor edi bir kecha kun xayolim shu tush quvonchi bilan band bo'ldi bu tushimning tabirini moskvaga yozgan shikoyatimning ijobiy javobiga yo'ydim faqatgina bu emas bu tush menda qandaydir yangidan kuch paydo qildi mening ruhimni ko'targan narsa yana shunday ediki bu tush o'zimning kimligimni o'zimga tanitdi e'tiqodimning sinovi bo'ldi har qanday dahshat hattoki o'lim oldida ham o'z jonimni o'ylamay qo'rquv bilmay qilgan gunohlarimni dadil tan olishga yetishganimning timsoli edi bu peshonaga nima yozilgan bo'lsa shuni ko'rish faqat iymonu haqiqatga suyanib qolganim poklanganimning nishonasi edi ozodlikka chiqqunimcha bu tushimni hech kimga aytmayman deb irim qildim tushimning ta'biri to'g'ri chiqdi yaxshilikka bo'ldi oradan ko'p o'tmay yana bir ko'rgan tushim buni tasdiqladi tushimdamish lagerning temir darvozalari ochilib men bo'lsam qizil ot minganimcha yop yorug' bepoyon kenglikka chiqib qolganmishman lekin taxminan 100-200 qadam yurmasimdan junli qo'lqopimning bir poyi lagerda qolgan esimga tushib ortga qaytaymi deb o'ylanib otimni to'xtatgancha uyg'onib qoldim uyg'ondimu nihoyatda quvonch bilan o'ylana boshladim chunki bu tushim ta'biri oldingisidan ham xayrli edi bu oldingi ko'rgan tushimni tasdiqlardi axir ot tushda ko'rinsa murod deyilgan demak ot minib tikonli sim devorlardan tashqariga chiqib ketishim bu qamoqdan qutulib murodimga yetishimning belgisi edi ammo bir poy qo'lqopning qolishiga qanday ta'bir berish mumkin bu nimaning alomati bu ko'nglimni bir oz g'ash qildi bundan qat'iy nazar yaqin orada qandaydir mo'jiza ro'y berib ozodlikka chiqib ketishimga zarracha shubha ham qolmagan edi shunday ishonch bilan yashay boshladim Tutqonlikda yaxshi tushdan boshqa quvontiradigan umid qiladigan nimang bor ko'rgan ishlarimning ta'birini biror odam noto'g'ri yo'yib tabimni xira qilib birdan bir umid birdan bir topgan shodligimdan ham mahrum qilmasin degan o'y bilan qamoqdan qutulib chiqqunimga qadar hech kimga aytmay ichimda saqladim bundan tashqari lagerdagilarning deyarli ko'pchiligida shunday e'tiqod shunday bir xususiyat shakllanib qolgan ediki bu sho'rliklar hayotlarida yolg'on yashiq aldovlarni boshdan kechiraverib eshitaverib işte faqat tush emas hatto uncha muncha gaplarga ham o'qiganlari yozganlarga ham ishonchlari qolmagandi o'zimdachi lagerdagi qaysi bir mahbusdan qaysi qilgan gunohingga necha yilga qamalgansan deb so'rasang hammasidan bir xilda o'g'rilik qilibmanmi odam o'ldiribmanmi degan javobni işte eshitasan faqat ular emas mendan so'rasalar ham shu javobni qilgan bo'lardim lekin bulardan farqim shu ediki ularning deyarli hammasi adolat borligiga bu tuzoqdan eson omon qutulib chiqishga ishonmay qo'yishgandi bularning birdan bir aytadigan gaplari qamoq muddati tugagach yana qandaydir yasama gunoh topmay uylarimizga qaytarsa bo'ldi deyish edi ular qonunga ishonchlarini yo'qotgan edilar adolat haqiqat haqida gap ochilgudek bo'lsa faqat zaharxanda kulgi kesatiq bilan gapirardilar adolat so'zini kinoyasiz asabiylashmasdan aytmasdilar haqiqat haqida gapirsang portlagudek bo'lardilar bu odamlar nohaqliklarni ko'raverib to'lib ketgandi nachora qamoqning azoblaridan biri ham mana shu chorasizlik nahot shunday bir mamlakatda dodingga yetguvchi haqni haq qilguvchi inson biror rahbar topilmasa nahot nahot ayrimlar aytgandek qilingan shikoyatlar stalinga yetib bormay yo'llarda tutib qolinsa nahotki xalqning oh zori ming ming tirik yetim bo'lib qolgan go'daklarning ko'z yoshlari yoshligida beva qolgan kelinlarning nolishlariyu yolg'iz farzandlardan tirik ayrilgan onalarning faryodlaridan stalin bexabar bo'lsa sudlarda prokurorlarda insof qani qamalibmanki o'shandan beri ertadan kechgacha xayolimda shu savol dunyoda besh qo'l barobar bo'lmagandek hammaga qo'yilgan gunoh ham bir xil emasku ba'zan shunday xayollar bilan shikoyat yozmoqchi bo'lamanda butunlay gunohsiz deb oqlamasalar ham har holda o'n yilga tushirsalar diydor ko'rishish mumkin deb quvonaman bir dam tirik odamga o'xshayman yuqorida ko'rgan tushlarimning haqiqatga aylanishiga ung kelishiga men bilan bitta brigadada ishlaydigan ellik yoshlar chamasidagi chechenning gaplari yana ham ishonchli dalil bo'ldi bugun uning yozgan shikoyatiga katta yerdan bizlar yashaydigan lager shimoliy muz dengiziga tutashgan yarim orol bo'lgani uchun undan tashqari shunday deb ataladi javob keldi aytishicha butunlay oqlab yuborisharmish bunga uning ishonchi shu qadar komil ediki ayrim narsalarini yaqin ko'rganlariga yuz grammcha qolgan pishirilmagan sur dumbasini menga qoldirdi ikki yilning ichida og'zimga birinchi mazali narsa tegishi xayrlashar oldidan yaqin orada biror yaxshi o'zgarish bo'lishini aniq odamdan eshitganiga meni ham ishontirib albatta noumidlikka tushmay moskvaga shikoyat ustiga shikoyat yozishimni tayinladi u bu gaplarni aytganda nimani nazarda tutgan edi bilmadimu ammo oradan ko'p o'tmay ayrimlarning eshitgani bo'yicha yaqin orada davlat rahbarlari orasida o'zgarish bo'larmish degan mis mish mish parasha gaplar og'izdan og'iz ağız, o'tib qoldi yaqin orada mo'ylovdan qutulamiz degan gap ham chiqib qoldi bu ham tushumning kelishidan dalolat edi stalin haqida bunday gaplarni hatto lager sharoitida aytish ham qanchalik xavfli bo'lmasin ammo ko'pchilikda qandaydir yaxshilikka umid uyg'ongandek edi odamlarga ge bu gap qayerdan eshitilgan bilmadimu lekin bu mish müş mishlar bejiz emas edi oradan 3-4 oy o'tmay go'yo mahbuslar bu gaplarni karomat qilgandek radiodan stalinning kasalligi haqidagi axborotni eshitib qoldim butun lagerdagi mahbuslar orasida ichki bir g'alayon boshlandi butun adolat butun erkinlik butun o'zgarishlar stalin nomi bilan aloqador bo'lgandek odamlar orasida kutilmagan bir holat paydo bo'ldi ochiq aytmasalar ham yaxshilikka bo'lajak o'zgarishga umid uyg'ongan edi go'yo yo'lovchilar uchun xatarli ammo qachondir qulashi lozim bo'lib qolgan qoya qulagandek atrofidagi aholi xatardan endi qutulgandek kayfiyatda edi stalinning kasalligi haqidagi axborot radio orqali bir necha kun davomida soatma soat berib borildi eshitganlarning tashvishiyu bezovtaliklari stalinning o'lishi yoki qolishi emas yo'q aslo birdan bir narsa uning o'limidan keyingi o'zgarish rahbarlikning insofli bo'lishi nohaq jabrlangan million millionlarning taqdiriga bo'ladigan adolatli munosabatida edi bularning ko'pchiligi faqat o'z taqdirlari ustida emas jamiyatda bo'ladigan o'zgarishlar haqida bahs qilardilar stalin o'ldi go'yo kattakon muz tog'i asta asta ummon qa'riga cho'kib ketgandek bir necha kunlar davomida odamlar orasida bir sarosima o'ychanlik hukm surdi cho'kayotgan muz tog'i goh cho'kib goh qalqib ko'tarilgandek mahbuslarning o'ychanligi pichir pichirlari ham ko'p o'tmasdan bo'ron oldidan chang to'zon ko'tarib kelgan shamol birdan bo'ronga aylangandek odamlarning dilidagi gaplar hayqiriqqa aylana boshladi stalin o'limidan keyin yodimda yo'q qancha vaqt o'tdi men turgan norilsk yarim orolidagi qattiq rejimli barcha siyosiy lagerlarda bir kunda bir soatda isyon ko'tarildi faqat stalin hammaning qo'liga kishan bo'lib ovozlarini bo'g'ib yotgandek sulaymon o'lib devlar qutilgandek mahbuslar ish tashlashdi o'z talablarini lagerlar boshqarmasi boshliqlari oldiga moddama modda yozma manifest tariqasida ko'tarib chiqdilar unda ish soatlari qisqartirilsin 2. bir yilda bir marta xat yozish bekor qilinsin 3. oilasi yaqinlari bilan ko'rishishni istaganlarga ruxsat etilsin 4. vafot qilgan mahbuslarni bekafan faqat qo'llariga taxta boylab it qatori ko'milmasin 5. nohaq qamalganlarning ishlari qayta ko'rilib ozod qilinsin 6. mehnatlariga non va chekishga yetarli haq to'lansin yetti lager xodimlari tomonidan mahbuslarning inson huquqlarini istagancha poymol qilishlari bas qilinsin inson deb qaralsin shunga o'xshash bir necha moddadan iborat qat'iy talablar qo'yilgan edi bulardan tashqari mahbuslarning talablarini aytish uchun moskvadan davlat rahbarlari malenkovning ayrimlar varoshilovning kelishini aksincha unga qadar lagerni o'z qo'llarida tutib ishga chiqmasliklarini bildirdilar o'sha isyon kunlari lagerdagi isyonchilar lager qamoqxonasidagi mahbuslarni chiqardilar isyon rahbarlari oshxonadan tortib lagerning ichidagi shifoxonalargacha o'z nazoratlariga bo'ysundirdilar lager rahbarlari nazoratchilar lager darvozasiga yaqinlasholmas isyonchilar bilan karnaylar orqali gaplashishga majbur bo'lardilar lager ichkarisida fojialar boshlandi o'zim mahbuslikda yotib mahbuslar haqida lager rahbariga ma'lumotlar berib turgan stukachilar gap tashuvchilar jazolandilar lager hovlisiga osib qo'yildi tikoli simdevorlarning to'rt tomonidagi minoralarda avtomat tutgan soqchilar lager atrofini tankalar bilan o'rab olinganini isyon ko'targanlar o'z talablaridan qaytmasalar o'qqa tutajaklarini e'lon qilib tursalar ham haqsizlik jonlaridan to'ydirgan mahbuslar yo o'lim yo adolat degandek qat'iy turib oldilar yalpi ochlik e'lon qilajaklarini bildirdilar lekin ular rasmiy ochlik e'lon qilmasliklaridanoq lagerning ichida ochlik bo'la boshladi lagerning ichidagi novvoyxona yopildi chunki tashqaridan keladigan un to'xtatildi faqat un emas lager ichidagi issiq ovqat uchun kerakli don dullar ham bori tamom bo'la boshladi oz moz bor ovqatlarga ham isyonchilar bilan lagerdagi zo'ravonlar ega chiqib oldilar lagerdagi ko'pchilik ishlarga qaram bo'lib bir birdan non topilsa yeb bo'lmasa och o'tiraverdilar isyonchilar o'z oldilariga o'n yillab lagerlarda yashab oxiri xor zor bo'lib o'lgandan hamon o'lish bo'ladigan bo'lsa yo ozodlikda yo ochlikdan bo'lsa ham kurashib o'lgan yaxshi degan niyatni qat'iy qilib qo'ygan edilar bir necha kunga cho'zilgan isyon bekor ketmadi rostmi yolg'onmi o'zlarini markazdan kelgan vakillar deb tanitgan bir necha kishilar mahbuslar bilan uchrashdilar yaqin orada ko'pchilik talablari qondirilishi muddatlar qisqartirilishi nohaq qamalganlarning ishlari qayta ko'rilib ozodlikka chiqarilishi bir oz sabr qilish lozimligi aytilib xullas o'z kelajagi adolat sovet qonuniga ishonch yo'qotgan sho'rtliklarda ozmi ko'pmi rushnolikka umid uyg'otildi ular qilgan va'dalar darhol amalga oshmasa ham stalinning o'limidan keyin mahbuslarga munosabatlarda o'zgarish sezila boshladi bir yilda bir marta yozish mumkin bo'lgan xat o'rniga endi 2-3 marta yozishga oila a'zolari bilan uchrashish uydan narsa olishga ijozat bo'ldi ammo bular yillab qamoqda yotgan mahbuslar uchun ahamiyatsiz narsadek edi chunki bir yilda bir marta emas 10 marta xat yozishga ruxsat etganlarida ham kimlarga nima deb xat yozasan Bordi-yu sening ham opa singling ota ona yoki qarindosh urug'laring boltiq bo'yi jumhuriyatlari g'arbiy ukrainalik mahbuslarnikidek qamoq yoki surgunda bo'lsalar ularga yozsang xat orqali aloqa qilsang albatta bu imkon ham bir marhamat hisoblanardi ammo sen qaysi mehribon qarindoshingga qaysi qadrdon do'stingga nima deb yozasan aziz do'stim yoki sevikli jigarim men seni juda juda sog'indim sen bilan qadrdon edik sen mening kimligimni yaxshi bilarding zarracha gunohim yo'q taqdir ekan ko'rishguncha xat yozib tur deysanmi bunday deb xat yozish eng yaqin do'sting yoki ya yaqin kishingni o'z yoningga tortish gunohlaringga sherik qilish bilan barobar edi bunday maktublarni yozish eng yaqin odamlaringni senga hamfikrlikda ayiblab, qo'lga tushirib qamashlari uchun bahona bo'lardi xolos bunday bo'lishini mahbuslar ham ozodlikda qolganlar ham albatta yaxshi bilishardi shuning uchun sen yozgan xatingni olgan taqdirlarda ham vahimaga tushib o'sha zahoti yurtib tashlab hech narsa bo'lmagandek javob ham bermasliklari yoki hatto ayrimlar o'zlarini kutilmagan ofatdan qutqarish uchun vahima bilan mahbus shukrullo siz menga hech mahal qadrdon men sizga hech mahal mehribon sirdosh bo'lmaganman meni yaxshi bilarding deb xato qilibsiz bundan keyin menga xat yozmang men sizdek xalq dushmanini tanimayman degan javobni qilish ham mumkin axir men o'zim xotinim bola chaqamdan boshqa qaysi bir do'stim qaysi qarindosh urug'larimga xat yozganman yoki qaysi birlardan qayerdasan holing qalay nima bo'ldi degan bir ellik xat olganman Garchi bunday munosabat insoniy bo'lmasa ham nihoyatda og'ir botsa ham ranjish gina qilish o'rinsiz edi zamonning zayli debgina qilmaysan aybni siyosatga yoyasan ammo insoniy odamiylik nuqtai nazaridan o'ylab ko'rsangchi nihoyatda alamli nihoyatda dahshat axir kechagina sen bilan og'iz burun o'pishib sendan boshqa mening do'stim yo'q degan bu gaplarga sen ishonib yana ular bilan ko'risharmikinman deb sog'ingan odamlarning bugun men seni tanimayman mening nomimni tilingga olma olchoq deb javob qilsalar odamlarning vijdoni chidab shu darajaga yetishi seni qiynamaydimi qadr qimmat qayoqda qoldi isyondan keyingi quvonchli o'zgarishlardan yana biri baraklarga qulf solinmaydigan bo'ldi kechasi bemalol hojatga chiqish imkoni tug'ildi garchand nomi lager deyilsa ham aslida tartib jihatdan qamoqdan kamdan kam farq qilardi yuzlab mahbuslar yotadigan baraklarga kech soat 11 dan keyin qulf solinib toza havoga chiqishdan mahrum etilardi yuzlab odamlarning shiptirlariga chidashga majbur eding isyonchilarga qilingan hamma va'dalar darhol amalga oshmagan bo'lsa ham stalin o'limidan keyin qamoq muddati oz qolganlarning jinoiy ishlarini qayta ko'rish uchun komissiya ishga tushdi degan gaplar eshitila boshladi haqiqatdan ham o'n o'n besh yilga kesilib ozodlikka chiqishiga bir ikki yil qolgan ayrimlarni bir ming to'qqiz yuz ellik to'rtinchi yilda muddatidan oldinroq chiqara boshladilar albatta sovet qamoqxonalariga bir tushdingmi tamom adoyi tamom bo'lmasdan bu bo sirtmoqdan qutulib bo'lmaydi deb o'ylaganlar uchun bu yangilik ham kutilmagan hodisa edi ammo mendek yigirma besh yilga hukm qilinganlarning taqdiri haqida turli mish mishlardan tashqari biror aniq gap hozircha yo'q edi ammo o'lmay qachondir ozodlikka chiqishga ozmi ko'pmi umid uyg'ongan edi stalinning o'limi 1-2 yil qamoq muddati qolganlarning ozodlikka chiqarilishi va o'zim ko'rgan tushlar hamma hammasi menda endi ozodlikka muqarrar chiqishimga ishonch so'na boshlagan ijodiy tafakkurga qaytadan jon ato bo'lishiga turtki bo'lgan edi ijod ishtiyoqi tevaraki ijod nazari bilan qarash uyg'ongandek bo'ldi ammo bir muammo qiynardi xo'sh nima haqida yozasan ko'r hassasini bir marta yo'qotadi yana baxtiyorlik haqida baxtiyorman deb yozasanmi baxtiyorlik haqida yozib baxt topdingmi topgan baxting mana shu lager bo'ldimi shu vaqtgacha o'z xalqingga manfaati tegadigan nima yozding shoir sifatida nima yaratding xo'sh darhaqiqat javob berarlik nima qilding haqiqiy ijod o'zi nima shu haqda o'z o'zimga savol berib o'ylar ekanman kutilmagan bir tasodif fikrimga yorqinlik kiritdi lagerlarda o'zlarini ilg'or madaniyatli hisoblab kelgan ayrim ovropaliklar biz o'rta osiyoliklarni orqasi qoralar deb chaqirib madaniyat san'atdan bexabar ilm ma'rifatdan uzoq xalqlar deb bilishardi hatto millatini aniq aytolmaymanku boltiqbo'yidanmi polyakmi rusmi bilmadim panteleyev degan injener men o'zbekman deganimda de, qozoq tojikdan farq qilolmay o'zbeklar yonida doim pichoq taqib yuradigan savodsiz vahshiy degan tushunchada ekanini aytgan edi kunlardan bir kun shu odamning qo'lida kitob ko'tarib yurganini ko'rib qanday kitob deb so'rasam kutilmaganda oybekning ruschaga tarjima qilingan navoiy romani bo'lib chiqdi bu Bo, tasodifdan qalbimda quvonch va g'urur paydo bo'lib taassurotini bilmoqchi bo'lgan edim u bu roman menga juda yoqdi qadimiy madaniy xalqlar tarixi haqida alisher navoiy degan buyuk yozuvchi haqida haqiqatan ham u juda ibratli buyuk shoir bo'lgan ekan dedi kechagina o'zbeklarning kimligini bilmagan qoloq orqasi qora bir xalq deb o'ylagani uchun undan mening millatim kim navoiyning millatichi deb so'rasam navoiy navoiy samarqandlik o'zbek degan javobni qildi men unga kechagina meni sen qoravoy badaviy degan eding o'sha navoiyning avlodi o'zbek men bo'laman deganimda meni kechir o'rta osiyo xalqlarini bilmas ekanman bilsam ham noto'g'ri tasavvurda ekanman o'zbek xalqi haqiqatan ham juda qadimiy madaniyatli buyuk xalq ekan deb tan olib uzrini aytdi mana shu tasodif va oybekning ijodi haqidagi gaplar haqiqiy asar qanday bo'lishi o'z xalqiga xizmat nimadan iboratligi haqida jiddiyroq o'ylashimga sabab bo'ldi haqiqatan ham oybekning bu asari o'z xalqiga xizmatining yorqin namunasi edi xo'sh men o'zim ham bir ijodkor sifatida xalqimga shunday xizmat qila olishim uning nomini ulug'lashim uchun nima qilishim kerak tarixiy asar yozishim kerakmi yo'q axir tarixiy haqiqatni ozmi ko'pmi to'g'ri yozgan bu asari uchun oybekni ham o'tmishni ilohiylashtirgansan o'tmish madaniyati oldida sajda qilgansan o'zbek xalqini qashshoq omi savodsiz johil gado qilib ko'rsatish o'rniga tarixiy boy yuksak san'at -ad, adabiyotga ega demoqchi bo'lgansan deb kosmopolitizm millatchilikda ayblashmadimi shularni o'yladimu bizlardan keyin oybek akani omon qo'yishganmikin qamashganmikin degan tashvishga ham tushib qoldim chunki o'zimiz qamalganimizdan keyin o'zbekistonda yozuvchilar orasida nima gaplar nima o'zgarishlar bo'ldi hech narsadan xabarim yo'q edi tashqi dunyodan butunlay mahrum edim axir tashqi dunyodan bahra olishga haqqim bo'lgan birdan bir narsalar u ham bo'lsa uchib o'tgan qushlarga qarash ko'kdagi oyu yulduzlarga tikilib o'y surish qoru yomg'irlar borligini sezish edi xolos ammo ming ming nadomatlar bo’lsin kim bu bepoyon zaminga istagancha oyoq bosish ham mening erkimda emas edi ammo inson bolasi tirik ekan tabiat yaratgan go'zalliklardan bahra olish unga boqmoqdan hech kim uni benasib qilolmaydi u daxlsiz tabiat yaratgan mo'jizalarga boqib dardlarim bir nafas bo'lsa ham tarqardi ko'kragimga shamol tekkaniga ham ming ming shukurlar qilardim bir damgina lagerdaligimni unutib go'yo uyimizning tomida lolalar ochilgan faslda varrak uchirgandek shirin xayolga cho'mardim mana bir necha kunki ustaxona bo'g'otidan hali uchirma bo'lmagan chumchuq polaponlarining chirq çırk chirqlashlari umrimdagi eng baxtiyor onlarim bolaligimni xotiramda tiklab qalbimni erkalamoqda unga quloq solib bir dam bo'lsa ham tutqunlikda ekanimni unutaman o'zimni qamoq lagerida emas yong'oq oshiq o'ynab o'sgan ko'cham bag'rida bo'lgandek his qilaman bir damgina o'zimni lager ustaxonasining bo'g'oti emas hovlimiz ortidagi kattakon hovuz atrofidagi qator teraklar ustiga in qo'yib tinmay chirqirab og'izlarini ochayotgan qarqunoq bolasini ushlayotgandek sezardim va shu daqiqa beixtiyor ko'zlarim tikonli sim devorlarga tushardi yu nazarimda qarqunog'u chumchuq polaponlari terakdagi inida emas kattakon tikonli simlardan yasalgan qafas ichida tutqunlikda qolib onasidan o'z erkinligidan ayrilib nola chekib chirqirayotgandek tuyulardi o'sha fursatda bor bordiyu kimdir menga yana ijod qilish nasib etsa endi nima haqida yozasan deb so'ragudek bo'lsa nimaiki yozmay butun umrimni zulmga qarshi insonlarda mehru shafqat yaxshilik mehribonlik hissini uyg'otishga baxsh etardim deb javob qilgan bo'lardim shulardan o'zga muqaddasroq dunyoda nima bor faqat inson emas mehr shafqatga tutqunlikdagi parranda ham zor emasmi xo'sh shu bir chumchuqning uyasini buzish hali uchirma bo'lmagan polaponini chirqiratib onasidan ajratishmi yoki uni himoya qilib mehr shafqat qilish erkinlikdagi sevinchini ko'rish lazzatliroqmi bir parrandada bir darrandada emas lak lak tutqunlar inson mehr shafqatiga zor emasmi hayotda mehr shafqatli mehribon insonlarni uchratish o'zi odamlar uchun quvonarli emasmi men 3-chi men o'zim mehr shafqatga zor emasmanmi zulm adolatsizlik qahr qattiqlik menda nafrat uyg'otmadimi menga mobodo qayta ijod qilish qo'lga qalam olish nasib etsa faqat yaxshilik faqat mehribonlik faqat insonga vafodorlikni kuylardim bag'ringga tekkan bir nafaslik shamol o'rmonlarning shovullashi irmoqlarning chuldirashi kimga orom bag'ishlamaydi xudo yarlaqab menga qaytadan ijod qilish nasib etgudek bo'lsa faqat va faqat go'zalliklarni madh etardim ammo visolsiz muhabbatsiz go'zallik bo'larmidi hayotda visol muhabbatdan o'zga muqaddasroq orombaxshroq nima ham bor muhabbatga yetmoq emas muhabbat haqida o'ylashning o'zida qanchalik quvonch bor erkinlikka erishmoq emas hatto o'zini ozod his qilmoqda ham qanchalar huzur bor mehr shafqat visol tabiat go'zalligi bularsiz na qahramonlik na odamiylik na obodlik na hayotda rivoj bor shu fikrlar xayolimdan o'tarkan hayotimda ko'rgan kechirgan yaxshiliklar qalbimga orom baxsh etgan go'zalliklar ayniqsa keyingi paytlarda ro'shnolikka uyg'ongan umid g'alayonida asta asta ijodga havas uyg'ondi qog'ozga tusha boshlashiga dalda bo'lgan yana bir narsa ertangi kunga bo'lgan umid ya'ni tushlarim o'ng kelib ertaga ozodlikka chiqsam ikki qo'limni burnimga tiqib chiqamanmi degan niyat bo'ldi bordiyu hozirgi mish mishlar mish mishligicha qolib yaqin yillarda ozodlikka chiqarmagan taqdirlarda ham xayolimga kelgan narsalarni bir umid bilan qog'ozga tushirsam bema'ni bo'lar bo'lmas o'ylarni o'ylab o'zimni qiynaganimdan nimadir yozilib qolgani foydaliroq ku ijod zavqi bilan yashash shu bilan ovunib kun o'tkazish afzalroq ku degan qarorga keldim albatta g'am alamlaru sog'inchni ko'ngildan sitib chiqarib tutqunlikda ekaningni unutib ijod qilishni xayolga keltirish yengil emas ammo men o'zimni shunga tayyorlay boshladim ijod bilan band bo'lish lagerdagi xudbunliklardan insoniy qadr qimmatingni oyoq osti bo'lishini o'ylash azobidan bir oz az bo'lsa ham seni xoli qiladiku men lagerga kelganimga ko'p yil bo'lgani yo'q axir bu do'zax azobida bir yil ikki yil emas hatto o'n yillab yotgan alamzadalar bor-ku. ha alamzadalar ha asabiy darg'azab sho'rliklar bulardagi ichki g'azab shu darajaga yetgan ediki kishi izzat hurmatini ifodalovchi kishi qalbiga quvonch bag'ishlovchi jonim bilan marhamat aziz do'stim ziyofat degan so'zlar begona bo'lib ketgan edi ularning sen bilan ish vaqtida onangni palon qilay nega qarab turibsan hatto mehribonlik qilib xafa bo'lma deyish o'rniga ularga palonimni qo'ydim deyishlariga odatiy holat deb chidaysan chidamaganingda nima men olimman men ministr men generalman men bilan o'ylashib odob bilan gaplash deysanmi shunday desang bunga ham seni undayligingga qo'ydim degan javobni olasan bularga parvo qilib o'ylab azoblangandan eng to'g'ri yo'l hammasiga ijod ko'zi bilan qarab o'zingcha taskin topganing ovunganing ma'qul bo'lmaydimi ilhom bu atrofingga ijod bilan qarash g'ayrat men o'zimni mahbus emas mahbuslar hayotini go'yo o'rganishga komandirovkaga kelgan yozuvchi deb faraz qila boshladim xudo hech bandaga nasib etmasin u, Bayu, khil yu rostini aytganda xam, bu yerdagi xilma xil fe'lli odamlar inson qadr qimmatining xo'rligi inson zotining azob uqubatiyu mashaqqatlarga bunchalik bardoshliligini ko'rish hammaga ham hamma vaqt nasib qilavermaydi erkinlikdagi yozuvchi bu yerdagi hayotni xayoliga keltirolmaydi ham ammo bu yerda ko'rgan va eshitganlaringni zamon va o'zingni kimligingni unutib aynan o'zicha yoki faqat o'z nuqtai nazaringdan yozishing ham qiyin edi faqat qiyingina emas to'g'risini aytish xavfli buning iloji ham yo'q oddiy bir misol mening lagerga kelganimga mana bir yildan oshyapti hali bitta ham xat olganim yo'q yurak yutib menga xat yozadigan yaqinlarim ham kimlar xotinim opalarim bularning birortasidan haligacha darak yo'q nahotki qayerdaligimni bilishmasa men turgan yerga paroxodlar bir yilda bir marta enasoy yenisey daryosida muzlar erigandagina keladi keladiyu darhol ortiga qaytadi bo'lmasa sovuq tushishi bilan daryolar tosh qotib kelasi yilgacha qolib ketadi katta yerdan keladigan xat xabarlar ham paroxodlar orqali bir yilda bir marta keladi bu yerga samolyotlar deyarli qatnamaydi unda munda kelganlari ham shu yerdagi qurilishga zaruriy narsalarni tashiydi xat xabar yo'qligidan diqqat bo'lgan kezlarda o'zimni shaytoniy xayollardan bir dam tiyardim ming o'zimni tiymay ammo ba'zan turli xil o'ylar vasvasalar uyqu bermasdi alam hasratlaringni xatga yoki she'rga tushirib xumordan chiqmoqchi bo'lganingda ham haqiqatni yozishga o'ylanib qolasan she'r qilib mutlaqo yozolmaysan qo'rqasan bizlarni bu hukumat odam sanamaydi bizlarni bir birimizdan nohaq judo qilgan bu davlatga la'nat deysanmi avvalambor bunday xatni o'tkazmaydi she'r bo'lsa uning uchun yana yanasa jazolaydiyu hech qayerda bosmaydi xating egasiga tegishi yoki seni gunohkor qilmasliklari uchun bordiyu xudoning rahmi kelib ozodlikka chiqqudek bo'lib asarlaring bosilishini istasang haqiqiy ko'rganlaring kechirgan azob uqubatlaringni aksini yozasan masalan uyimga lagerdagi ahvol va sog'inchimni bayon qilib xat yozgudek bo'lsam ahvolimni so'rama bu yerlarning tabiati ham yashash sharoiti ham do'zaxning azobi sog'inishimning bo'lsa chegarasi yo'q bir daqiqa xayolimdan nari ketmaysan o'rmonga boqsam ham og'adi esim nihollar qaddingni solar yodimga yellar eslatadi sochingning isin oyga boqsam husning kelar oldimga olcha giloslarga ko'zim tushsa ham o'xshashlik ko'raman labing ko'zingga ammo topolmadim mukammal ko'rkam bironta tengdoshni sening o'zingga deb yozaman albatta ammo bu misralarni matbuotda e'lon qilinishini o'ylab uning oldiga yangilik juda ko'p ishdan xursandman bir xatga sig'maydi mukammal yozsam xatingni o'qidim sog'indim debsan mening sog'inishim emas undan kam men kelgandan beri uylar tiklandi uylarning oldida bo'ldi bog' gulzor har narsa muhayyo faqat yetmaydi bu gulzorlar aro sening husning yor kabi sovet shoiriga xos nikbin misralar qo'shmay ilojim yo'q mahbus bechoralarning mehnatidan yurtlar obod qilinganligi to'g'ri ammo bu misralarda mahbusning dardi qani shu gaplar mahbus aytadigan gaplarmi tutqunlikda bo'ladimi erkinlikda bo'ladimi sovet shoiri bundan o'zgacha fikr qilishi yozishi ham mumkin emas sovet matbuotida hayotdan noligan pessimistik she'rlar bosilmaydi ijodim kitobxonga yetsin nashr qilinsin desang o'z ko'rgan bilganlaring o'z ko'nglingdagi gaplarni emas partiya qaroriga mos keladigan qilib hayotning nuqsonlarini emas ijobiy tomonlarini yozishing kerak hali kommunizmga yetganimiz yo'qku hayotimizda kamchiliklar haqsizlik adolatsizliklar poraxo'rlik o'g'irliklar yo'qmi desang bu tipik holat emas bizning jamiyatga xos emas deb seni aybdor qilishadi men turgan lagerning o'n ikki oyida faqat besh yoki olti kungina badaningga oftob tegadigan o'n olti o'n sakkiz darajali ilimiliq quyoshli kunlar bo'ladi shunday paytlarda abadiy muzlab yotgan yerning ustki torf qatlamigina bir oz yumshab bosh ko'targan ko'katlar bir oy yarim oy umr kechiradi hayot uyg'onadi muzliklarda kun kechiradigan qurt qumursqalar qayta tiriladi ayniqsa botqoqzor va ko'lmaklardan iborat tundrani chivinlar bosib ketadi ko'z ochirmaydi kechalari bilan baraklarga to'lib talab chiqadi xudo uraman desa qo'sh qo'llab uradi deganlaridek nimaiki azob mashaqqat bo'lsa hammasi mahbuslarning peshanasiga yozilgan lagerning odamchida bo'lmas xo'rlik azoblaridan tashqari seni shunday bir yerga olib kelib tashlaganki ke, hatto tabiatdan orom olish imkonidan mahrumsan tabiat ham sendan shafqatini ayaydi o'n bir oylik qahraton ham yil bo'yi zulmat ham ko'z ochirmas bo'ronlar ham badaningga oftob tegishiga qo'ymaydigan chivinlar ham shu dargohda ammo yetti sakkiz yillab nur tushmagan qamoqlarda shimol lagerlarida umr kechirganlar uchun besh olti kunlik iliq issiq kunlarda badaniga oftob tegishi ham bayram edi shunday kunlarda ayrim mahbuslar yalang'och bo'lib oftobda yotardilar qanaqa oftob bizlar o'ylagandek ko'ylagingni yechishing bilan jaz oladigan oftob qayoqda soatlab yotsang badaningga issiq o'tmaydi tagingdan muz uradi bu yerlarda yerga issiq o'tmaydi oftobda yotmoqchi bo'lganlar stadiondagi taxtalarga cho'zilishadi shimoldan salgina g'ir etib eskan shamol badaningni uymalab junjitadi bu yerlarning yoz degani shundaki ustingdan paxtalik tushmaydi yozligi faqat qor yog'maydi shamol salgina tindimi bo'ldi botqoqzorning och chivillari ustinga duv yopiriladi men ham atrofdagilarga havas qilib yechina boshladim-u, juda zaiflashib qolgan ekanmanmi chivinlar talamasidanoq g'ir etgan shamolning sovug'iga bardosh bera olmadim. Chivillar talasa ham parvo qilmay yotgan sherigimdan badaningga chivin chaqmaydigan biror narsa surganmisan qanday chidayapsan desam u hech narsadan hadik bilmas qo'rqmas odamni chivin emas o'q ham hatto o'lim ham ololmaydi dedi da nimalardir esiga tushib g'azab bilan jangda bo'ldim nemisga asir tushdim konslagerda bo'lib o'lmagan chivin chaqishidan qo'rqamanmi zax qamoqxonada yoki qamoq boshlig'ining tepkisini yeb o'lgandan ko'ra chivin emas ilon chaqsa ham chayon chaqsa ham bir nafas yorug'likda oftob ko'rib o'lganim yaxshiku og'ayni shu gapni eshitdim-u, undan keyin nimalar dedi qulog'imga kirgani ham yo'q butun xayolim yarqirab quyosh chiqib qovun uzumlar g'arq pishib yotgan ona yurtimga ketdi bu yerdagi odamlarga bizlarda yozda bodringni hech kim yemaydi molga beriladi desam afsona deb ishonmasdi chunki ular qovun tarvuz mening yurtimda yozda yetiladigan anjir shaftolini yeb ko'rish u yoqda tursin nimaligini tasavvur ham qila olmasdilar. mening o'ylarimni uning yonida yotganning sen qachon asirga tushgansan germaniyaning qaysi shahrida de bo'lgansan degan so'roviga palon shaharning palon lagerida keyinchalik palon yerida bo'lganman degan javobi bo'lib yubordida ikkovi bir yerda bo'lgani bir, bir biri bilan uchrashmagani germaniyada asirlarga munosabat nemis qamoqxonasi lagerlarda tortmagan azob uqubatlarni bizda ko'rganlarini yana biri kgb ning toshkent qamoqxonasida bo'lgan vaqtida qamoq boshlig'i krasnoголоfov urib qulog'ini kar qilib qo'yganlarini o'zaro gaplasha boshlashdi krasnogalovni men ham tanirdim u bir oyog'ini urushda oldirib hassada yurardi nihoyatda qahri qattiq zolim tabiat nemisga asir tushgani uchun qamalganlardan jinday bo'lsa ham qamoq qoidasini buzding deb ayb topib men oyog'imni vatan uchun berganman senlar esa meni oyoqsiz qilgan fashistga tushgan xoinlarsan deb karserga tashlab to'g'ri kelgan joyiga tayog'i bilan urib xumordan chiqadigan jallod ekanini aytib berdim ulardan biri krasnogalovni qayerdan bilishimni surishtirishgandan keyin nega qamalganimni so'radi men harbiy ish bilan emas sovetlarga qarshi targ'ibotda ayblanganimni bilgach negadir millatimni so'radi o'zbek ekanimni aytishim bilanoq gapimni oxirgacha eshitar eshitmas u yog'ini aytmasang ham nega qamalganing ma'lum albatta millatchilik chunki o'rusdan boshqa millatni albatta millatchilik ta'riflashadi. uning bu gapi avvaliga meni g'azablantirdi lekin holatimni sezgach meni tinchlantirish uchun mening gapimni to'g'ri tushun men seni millatchi demoqchi emasman millatchi so'zi qachon chiqdi bilasanmi ma? masalan men kavkazlikman bu so'z aslini surishtirsang internatsionalist bo'laylik deyla boshlagandan keyin paydo bo'ldi ruslar o'rta osiyoni yoki kavkazni bosib olgunicha internatsionalist bo'laylik degan so'z ishlatilganmi yoki qadimlarda millatchi deb hech kimni qimaganmi yo'q internatsioalist bo'laylik degan gap inqilobdan keyin ya'ni rus xalqi yomon bosqinchi demasin unga qarshi kurashmasin shunday desang millatchilikda ayblanasan deb qo'rqitish uchun paydo bo'lgan nazariya degan fikrni aytdi men bu odamlarning nemisga asir tushgandagi hayotlari fashistlar bilan bizning davlatni mahbuslarga bo'lgan munosabatlardagi tafovutlarini eshitib nahotki shu gaplar to'g'ri bo'lsa deb o'ylardim uning gaplari beg'araz to'g'ri edi u o'zi ko'rganlarini aytdi lekin buni xalqqa aytib bo'ladimi Bo'ladi. uning boladi. birdan bir yo'li bunday gaplarni nasriy yoki dramatik asarda salbiy obrazlar orqaligina ularning tilidan ayttirish mumkin boshqa iloj yo'q shular xayolimdan kechar ekan, o'z ichida albatta tilga chiqarib bo'lmaydi nahotki o'zing ko'rib turgan haqiqatni haq deb aytolmay yasama yo'llar izlasang bu qanday zamon deb o'ylardim g'azabimni ichimga yutardim axir bu odamlarni yolg'onga o'rgatishku bu odamlarni ham jamiyatni ham buzishku lekin shunday deb ayta olasanmi aytib ko'rchi chi tuhmatchi deb qarashadi nima chora bugungi tasodif sabab bo'lib lekin nima haqida o'ylamay adolat dunyo tashvishlarimi baribir sevgi rashk vafo bir nafas mening xayolimni tark etmas edi dramaturgiya haqida dramatik asar yozish haqida jiddiy o'ylay boshladim chunki faqat dramada salbiy ijobiy ishtirok etuvchilar orqaligina o'z dardlarimni aytish imkoni bo'lardi drama haqida o'ylash bir necha vaqt ikkir chikir xayollar azobidan meni xoli qilib xuddi aytadigan gaplarimni aytib xumorim tarqagandek dardim yengillashgandek bo'lardi axir inson uchun sevgi muhabbat mehr <michir> shafqat visol erkinlik hayot go'zalligi haqida o'ylashdan muqaddasroq nima bor inson qalbiga ayniqsa mendek tutkunlikdagi odam uchun sog'inish visol sevgi azobida o'rtanishdan yaqinroq dard bo'larmidi sevgisiz erkinlik nega kerak sevikli xotinimning jamolini o'ylashdan o'zga menga quvonch ham shundan o'zga azob ham yo'q edi ko'rmaganman ne go'zallarni qaddi raso husnda bekam bo'lmaganman ne go'zallarning kuyun tinglab suhbatida ham uchratmadim ne go'zallarni nozik badan kelishgan ko'z qosh bezak qilgan briliant zarni u ne go'zal bo'lmasa otash u ne go'zal joziba iliq yoqimlilik bo'lmasa agar go'zallar bor nozik va silliq tuyuladi sovuq bir haykal senga teng kelardek go'zal ham vafodor ham topilmaydi deb ishqida o'rtanganing seni unutsa undan ajralish haqiqat visol qadri nimaligini judolikdagi insongina to'la his qiladi judolik azobi visol shodligi buning biri do'zax biri jannat demakdir qamalganimning mana beshinchi yili stalin o'limi 1954 ming to'qqiz yuz ellik to'rtinchi yildan boshlab yuzlab mahbuslarning ishlari qayta ko'rilib ozodlikka chiqa boshladi albatta dastavval qamoq muddatining tugashiga bir ikki yil qolganlar qisqa muddatlilar chiqariladi mendek 25 yilga hukm qilinganlar haqida hali aniq gap bo'lmasa ham lekin hatto vatan xoini deb ayblanganlarni endi begunoh qamalgan deb ozodlikka chiqarishlari albatta bu menda ham erkinlikka chiqishimga ishonch g'azab va alamlardan tugilgan mushtga yana qalam ushlab ijod hayoli bilan yashashga kuch quvvat bag'ishlagandi qanday kuch quvvat odatda mahbuslar 10 soat ishlab toliqib keladilar da tappa tashlab chilparchin bo'lib uxlaydilar ammo kelajakka umid va endigina esa boshlagan erkinlik nafasi menda hamma uyquga ketganda uyquni tark etib hatto ba'zan tonggatorgacha ijod dardi bilan yashashga bardosh paydo qildi ijodxonam santexmontajning stadionidek keladigan ustaxonasi tuni bo'yi bitta mening ixtiyorimda odatda men tunda navbatchilikka chiqaman qiladigan ishim santexmontajchilarning ertangi ishlari uchun kerakli ayrim narsalarni tayyorlash nima ish qilishimni kunduzgi smenadagi boshliq yozib qoldiradi eng yengil ish salkam stadiondek ustaxonani supurib sidirish ikki yuz uch yuz tunukani aliflab quritishga qo'yish temirchilar yasagan ayrim asboblarni bo'yash hatto qog'ozlarni qisishga simdan qisqich skripkalar yasash hisoblanadi qo'lim ishda işte, xayolim ijodda bo'lardi imkon boricha topshiriqni tezroq tugatib yozishga vaqt qoldirishga harakat qilardim ba'zan kelgan fikrlarning qochib ketmasligi uchun bo'yoqli qo'llarim bilan qog'ozga tushirardim va nazoratchilar nogoh ko'rib qolmasliklari va eshikdan kirganlari bilinishi uchun eshikning orqasiga yerga tushganda ovoz beradigan temir suyanchiq lo'mtirab sal sharpa sezsam yozganlarimni ular ko'zi tushmaydigan yerga yashirardim ular sezgudek bo'lsa jazolanishim aniq edi stalin o'limidan keyin garchi mahbuslarga munosabat birmuncha o'zgargan bo'lsa ham ilmiy ish yoki o'zingcha nimalar ijod qilishga mutlaqo yo'l qo'yilmasdi hatto qalam qog'oz topish imkoni ham yo'q edi men butun boshli dostonlar she'rlarimni idoradagilar foydalanib bir tomoni oq qolgan qog'ozlarga yozib shubha bo'lmasligi uchun moharka o'rashga qilingandek buklab ko'krak cho'ntagimda asrardim oylar kunlar o'tyapti shikoyatni na oldik na olmadik degan biror xabar yo'q yozgan shikoyatim joyiga yetganmikin yoki o'zbek tilida yozilgani uchun tushunmay tashlab yuborgan bo'lsachi shikoyatimning natijasini surishtirganlar deb uyimdagilarga xat yozdim ulardan ham biror sado yo'q nahotki ular ham mening yaqin orada chiqishimdan umidvor bo'lmasalar mana yana kuz yaqinlashyapti bu yerda sentyabrdan yigirma o'ttiz darajali sovuq qor bo'ronlari boshlanadi daryolar muzlaydi bir oy iliq issiq kunlarda kelib ketadigan kemalar qatnovi ham to'xtaydi yo'llar yopiladi bu yerlarni katta yer bilan bog'laydigan temir yo'llar yotqizilmagan buning iloji ham yo'q abadiy muzlik botqoqzorlar samolyotlar qatnamaydi kuzda ozod bo'lgan mahbus sho'rliklar ba'zan bir necha oylab uylariga ketolmay qolib ketadilar yillar bo'yi begunohdan begunoh qamoqda yotgan odam kutilmaganda ozod bo'lding xohlagan yeringa ketishing mumkin degan xabarni eshitsa da keta olmasa, bundan yomoni yo'q ba'zan mahbuslar qamoq azobi suyakka yetgan chog'larda bir birlariga hozir senga uyinga ketishga javob bersa, lekin mana shu 50 daraja sovuq qor bo'ronda yayov ketarmiding deyishganda ketardim deb yoki uyingga hozir javob berib yigirma besh yil bola chaqang bilan birga yashaysan ammo faqat suv bilan nondan boshqa narsa yemaysan deb shart qo'ysa shunga rozi bo'larmiding desa jonim bilan deganlar ham topilardi ozodlik erkinlik uchun odamlar nimalarga rozi bo'lmaydi menga shunday savol bersalar men nima javob qilgan bo'lardim bir ming to'qqiz yuz ellik to'rtinchi yil aniq esimda yo'q taxminan sentyabrning oxirlari bo'lsa kerak lagerning maxsus bo'limiga chaqirib kimligimni so'radi ismi sharifimni aytdim moskvaga yozuv chizuvlaringni yuborganmiding ya'ni arizalaringni demoqchi edi ha degan javobni qildim shundan keyin oldimga bir qog'ozni qo'yib qo'l qo'yishim kerakligini aytdi unda sssr oliy sudi kolleksiyasining qaroriga binoan jinoiy ishingiz bekor qilindi deb yozilgan ekan ammo men zada bo'lib qolgan odam bekor qilindi so'zini o'qib odatda hammaga qilinadigan javob miyamga singib qolgan fikr bo'yicha shikoyating bekor qilindi degan ma'noda tushunib ichimda padariga la'nat qachon adolat bo'ladi deb qo'l qo'yishga ham holim kelmay xayolga tolganimni ko'rgan maxsus bo'lim boshlig'i nega qaqqayib turibsan qo'l qo'ymaysanmi yuklaringni tayyorla toshkentga ketasan degandan keyin o'zimga kelibman yuklaringni tayyorla toshkentga ketasan yo tavba jinoiy ishing bekor qilindi gunohsizsan bu so'zlarni eshitgan zamoni unga qo'l qo'ydimmi qo'ymadimmi bilmayman telbalardek go'yo meni poyez kutib turgandek barakka chopdim ammo yana o'sha damda qachon ketaman hamda qachonga tayyorlanishimni bilish uchun orqaga qaytdim tayyorgarlik qanday tayyorgarlik tayyorlaydigan nimam bor tayyorgarligim shuki yamoq yamoq ichki kiyimlarimni eski bo'lsa ham yirtig'i yo'g'iga lagerda yoqali ko'ylak degan narsa bo'lmaydi faqat ichki ko'ylak ustimga qavat qavat kiyadigan ichki tashqi paxtaliklarni eskirib taglariga yamoq tushgan kiygiz etigimni irkiti chiqib ketmaganroqlariga almashtirish edi bundan bo'lak yo'lga oladigan biror narsam yo'q bor ko'taradigan bisotim uydan olingan odyolga o'ralgan bitta yostiq yozgan qo'lyozmalarim xolos yozgan narsalarimning bir nusxasini ko'rpamning yamoq joyiga yashirib qo'ydim bo'ronli qish kuni yo'lga chiqdim ko'rgan tushlarimda qanday hikmat bor bilmadimu bu har bir kishining sezgisi ixlosiga aloqadormi bu men niyat qilganimdek to'g'ri bo'lib chiqdi to'g'ri bo'lib chiqqani shuki lagerdan chiqqanimdan keyin uyimga emas qo'limda kishan bilan yana toshkent kgbsining ichki qamoqxonasiga olib kelishdi sssr oliy sudidan oqlanganim haqidagi javob olganimdan keyin ham nohaq shuncha yil yotganim yetmagandek yana bir ikki oy kgb qamoqxonasida tutib turishdi bu tushimda qizil ot minib lagerning temir darvozasidan erkinlikka chiqib ketganimdan keyin qo'lqopimning bittasi qolibdi deb yarim yo'lda otimni to'xtatishim edi erkinlikka chiqqanimdan keyin ham bir narsa hamon tushimga kiradi tushimda uyimning oldiga yaqinlashgan mishmanu ammo ortimda tikonli sim devorlar paydo bo'lib yelkamdagi qopimga ilashmoqchi bo'larmish men qadamimni tezlatib uyg'onaman mana o'shandan beri necha yillar o'tdi ammo qayerga bormay moskvagami farg'onaga yoki dam olgani sochigami hamon hali hali tushlarimga etagimga ilashmoqchi bo'lgan o'sha tikonli devorlar xuddi o't tushib derazalari olinib tomlarini tundra bo'ronlari uchirib faqat devorlari qorayib qolgan binolar kiradi hamisha men qaddimni tezlatib oldinga yugurganimcha quyosh chiqib turgan bepoyon yashil o'tloqlarda paydo bo'lamanu tabiatim ravshan tortib uyg'onaman yo'llarimizning nurli bo'lgani hamisha rost bo'lsin ilohi omin tinglang va do'stlaringizni ham bahramand qiling kanalimiz audio kitob javoni ziyo izlagan qalblar uchun